qilsa. Bir nomussiz erkak unga shartlar bersa, yana qancha shaytonlarcha kulib tursa, bu kunlarni ko'rib ado bo'ldim, dada. Hurliq odil chiroyda tengsiz, oshiqlari sanoqsiz, sonsiz. Hech ko'rmaysiz ko'ylagi yengsiz, ro'moli bor qizlari chiroyli. Oqargan sochlarin turar yashirib, farzandim yutug'in maqtar oshirib, ishlardan tinmaydi yurak shoshilib, joy namoz ustida yig'lagan ona. Farzandim qatordan qolmasin deya, sovuqning bag'rida ishlagan dadam. Oilam xotirjam, tinch bo'lsin deya, musofir nonini tishlagan.